Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va sizlar bilan kanalimiz Jasurbek Jabbar. Aziz obunachilar, mana keyingi proseslardan biri shu o'sh urush uchun loyimizni tayyorlab oldik. Mana ko'rib turganlaringizdek, taklif olganmiz. Mana chap tomonimda va o'ng tomonimda bu boshlang'ich 2-3 qatorni o'rib olish uchun va qolgan ishlarimiz narxda joylashgan. Xullas qalam, prosesni navbati bilan sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Hozir birinchi navbatda o'sha hojatxonamizni toylikda burchaklarini, uglarini chiqarib olishga harakat qilaman. Burchaklarini, uglarini chiqarib olgandan keyin, bir 2-3 qatorlar o'rib olgandan keyin, zulkam tortmandagi bir o'rivinim o'rib beraman. Maqsad ko'rib, xudo xohlasa prosesni tuzatingizlar, bizlardan uzoqlashmangizlar. Mana aziz obunachilarim, ish jarayoni boshlandi. Xudo xohlasa bismillah deb ishda voy chalışdan başlayınız, qoşuluş üçün. Ayımız maramına gelib də dayan oldu. Oha, olsa burçaklarını çıxarılsak, inşallah ki, zülkanı tartıb durub, doğru yüzə halatı da rivallı öyrəyəmiz, nasıl olsun. Mana aziz obunachilarim, xudo xohlasa loyni to'shab, loy devor ustidan bitta-bitta ishlarni yotqizib, navbati bilan uglarni chiqarish ishini boshlaymiz. Bo'lsa ketdik. Oyimiz qancha suyuqroq bo'lsa, qishlar qo'yilgan paytda oralarga ham kirib, bir kishi osonroq bo'ladi. Ya'ni yaxshi svyazka beradi. Quruq, to'p va tuyrim-tuyrim loydan ko'ra suyuqroq bo'lish yaxshi, jilatinli. Mana o'rivingimiz tayyor, xudo xohlasa. Bismillah deyip birinci kışımızda koştu boşlayınız nasıl olsa inşallah. Hani gittik bu olsa. O'sha urushda asosiysi burchaklar chiqqanda o'sha urushda devor urushda asosiysi burchaklar to'g'ri chiqish kerak, ya'ni tumbalarimiz to'g'ri burchaklar chiqarib olsak, 2-3 qator qilib turib, keyin o'rtasidan jilqa tortgan holda tomonlarga fiks qilib turib o'raveramiz. Mana aziz obunachilarimiz, birinchi g'ishtni ham o'rnatdim. Endi buni urvinni ko'ramiz. Mana urvinni ko'rdingiz. 0 ga tushdi. Bu faqat bir tomoni. Endi ikkinchi tomonini ko'ramiz. Ikkinchi tomonimiz sal minusga ketib qopti. Urgan holda to'g'rilaymiz burchaklar. Tumbalar. Mana bu ham 0 ga tushdi. Bu tarafini ham bir ko'rib olamiz. Mana 0 va mana 0. Tumbamiz 0 berdi. Endi xudo xohlasa inshaalloh 0 holatda urvin bergan holatda 2 3 4 qator ma'lum bir qatorlarni terib har ugldan burchaklarni chiqarib olamiz. Ana undan keyin osoni keladi. Jilkani tortgan holda har tomonda yuzasiga, har qatorda yuzasiga tortgan holda bemalol podjilka o'rib ketaveramiz. Bunda ish jarayoni tezlashadi. Bizlardan uzoqlashmangizlar.